Kim menga bitta salovat aytsa, Alloh unga 10 salovat aytadi, deb marhamat qiladi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Assalomu alaykum qadrli muxlis, sizlarning xizmatingizda yana Zamon TV ijodkorlari. Inshaalloh bugungi dasturimizda so'nggi daqiqalarida ummatim ummatim deya ummatini eslagan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sizlar bilan birgalikda yodga olamiz. Rasulullohni eslasam, saodat asrini eslayman. Rasulullohni eslasam, olamlarga rahmat bo'lgan ulug' zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, Rasulullohni eslasam, oqil va dono siyosatchini eslayman. Rasulullohni eslasam, o'z ahliga rahmdil bo'lgan zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, o'z ayollariga vafodor va sadoqatli yor bo'lgan zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, farzandlariga mehribon ota bo'lgan zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, do'stlariga halim bo'lgan zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, va'dasiga doimo vafo qilgan zotni eslayman. Rasulullohni eslasam, xiyonat nima bilmagan zotni eslayman. Aytsa, Alloh unga 100 salovat aytadi. Va kimki menga 100 salovat aytsa, Alloh uni ikki ko'zi orasiga munofiqlikdan poklikni va do'zaxdan omonda qolishni yozib qo'yadi va qiyomat kuni uni shahidlar bilan birga qiladi degan buyuk zotni eslayman. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Bizdan yiroqlashmang, siz kutmagan ma'lumotlar hali oldin.